kultum su. Bebaho xazina va buyuk mo'jiza. Keling, balandparvoz gaplardan qochaylikda aniq faktlarga o'taylik. Avvalo barchaga xayrli kunlar bo'lsin. Kun.uz saytida yangi loyiha. So'z sizga. Marhamat ko'ring, fikr bildiring, mulohaza qiling, amaliy harakatga o'ting. Biz esa bu haqda olamga jar solaylik. Demak, yangi loyihamizga start beramiz. Bugungi mavzu suvni isrof qilmang. Bugun dunyo aholisining 3 milliardga yaqini ifloslangan suv iste'mol qilmoqda va buning oqibatida ularning deyarli 2 milliardi turli xastaliklarga chalingan. Bugungi kunda yer yuzidagi daryolarning yarmiga yaqini ifloslangan. Ularning resurslari tugab bormoqda. Shuningdek, yer sharidagi botqoqliklar maydoni va ichki suv resurslari qisqarmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda har kuni dunyoda 6000 bola sanitariya gigiyena qoidalariga mutlaqo to'g'ri kelmaydigan suv iste'mol qilganliklari tufayli barvaqt halok bo'lmoqdalar. Tushik suv manbalari ifloslanishining asosiy sabablari urbanizatsiya, sanoat, maishiy kommunal xo'jaliklari va boshqa ishlab chiqarish korxonalarining jadal rivojlanishi bilan bog'liq. Hisob-kitoblarga ko'ra 2020 yilga borib respublikamizdagi mavjud suv zaxiralarining hajmi 15-20% kamayishi kutilmoqda. Ayni daqiqalarda ob-hayot, ya'ni suv haqidagi eng kerakli faktlarni tingladingiz. Albatta, bu axborotlarni yetkazishdan maqsad bor. Maqsad suvga bo'lgan munosabatni o'zgartirish. Boisi, bugun biz suvni shafqatsizlarcha isrof qilyapmiz. Keling, yana faktlarga yuzlansak. Biz Andijonga safar uyushtirdik va andijonlik Salohiddin ko'ngilli tarzda bizga hamrohlik qildi. Ushbu safarimiz bugungi kundan ancha avval suratga olingandi. Shu nuqtai nazardan isrof bo'lgan suvning qadrini o'zingiz o'lchab olavering. Dastavval Andijon shahriga kirishda Muqumiy ko'chasiga yondosh bo'lgan hududda, xalq tili bilan aytganda Jalabek aeroport ko'chasida bo'ldik. Bu yerda suv quvurdan sizib-sizib emas, oqib chiqmoqda. Yo'lovchilar yo'li va katta yo'l suvga g'arq bo'lgan. Keyingi manzil Andijon shahar 5-chi kichik daha ko'chasi bo'ldi. Bu yerda ham quvur ichidagi avariyaviy holat, ya'ni suv trubasi ta'mirlanmagan. Shunchaki birov bilmasin uchun suvni kanalizatsiyaga oqizib qo'ygan. Eng achinarlisi keyingi manzillarda bo'ldi. Andijon shahar Bobur shoh ko'chasi, Andijon viloyati hokimligining yonginasida avariyaga uchragan toza suv trubasi qo'lbola usulda oqova suv arig'iga oqizib qo'yilgan. Tajribadan kelib chiqib aytish mumkinki, bu yerda har 4 sekundda bir paqir suv isrof bo'ladi. Keyingi manzil Soydahasi. Bu yerda ham ahvol ayanchli. Soydahasining markazida e'tiborimizni 3 nuqta oldi. Birida yorilgan suv trubasi soyga oqizilmoqda. Tonna-tonna toza suv isrof bo'lmoqda. Shuningdek, katta soydan quloshdek keladigan ulkan suv trubasidagi yorug' tufayli ajib favvora vujudga kelgan. Odamlarga esa bu uzoq kunlardan beri zavq ulashmoqda. Yana biri soy hududidagi bozorcha orqasidagi ko'chada. Bolalarning quvonchi bo'layotgan suv aslida suv quvuridan oqib chiqmoqda. Yana necha tonna suv isrof bo'lmoqda. Dasturimizda isrof bo'layotgan suv manzillari haqida gapirdik va mutasaddilardan bunga yechim kutib qolamiz. Va aziz tomoshabinlarga ham aytmoqchimizki, sizning ko'changizda, mahallangizda yoki siz bilgan manzillarda suv isrof bo'lyaptimi? Bizga murojaat eting va biz bu haqda olamga jar solaylik. Suvni isrof qilmang. Ko'rishguncha.